Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi darsga tayyormisiz? 4-sinflarda o'qish darsi. Aziz o'quvchilar, o'qish darsligingiz, o'quv qurollaringiz tayyor bo'lsa, ekran yoniga yaqinroq o'tirib oling. Darsimizni boshlaymiz. Bolajonlar, ekranga diqqat qiling. Mustaqil topshiriqni tekshirish. Demak, biz yangi mavzuni boshlashdan oldin o'tgan darsda qanday topshiriq berilganini eslab olamiz va o'tilgan mavzuni takrorlab olamiz. Diqqat qiling. Dehqonning oilasi qanday hayot kechirar edi? Bolajonlar, bu savol qaysi mavzuga taalluqli? Topdingizmi? O'ylab ko'ringchi. Topdingiz, barakalla. Bu savol davlat ertagiga taalluqli. Biz bolajonlar davlat ertagini o'tdik, to'g'rimi? Demak, biz qaysi bo'limdamiz? Topdingiz, xalq og'zaki ijodi bo'limidamiz. Xalq og'zaki ijodining janrlaridan biri ertaklar haqida so'zlashdik. Demak, biz ertaklar, xalq qo'shiqlari, marosim qo'shiqlari, rivoyat, topishmoq allalarni ketma-ketlikda o'rganib boramiz. Bolajonlar, savolga qaytamiz. Demak, davlat ertagidagi berilgan topshiriqlarga diqqatingizni qarating. Siz ertakni o'qib, mustaqil ravishda oila a'zolaringizga so'zlab berdingizmi? Ertakni mazmunini tushunib olgandirsiz, to'g'rimi bolajonlar? Ana endi dehqonning oilasi qanday hayot kechirar edi? Siz bu savolga daftaringizga javobni yozib ulgurgansiz, to'g'rimi? Qani keling, javoblarimizni tekshirib olamiz. Davlatning sharofatidan dehqonning mol davlati juda ko'payib ketibdi. Dehqon mollarining son-sanog'ini, yerlarining tanobini, oltinlarining hisobini bilmas emish. Demak, bolajonlar, ertakda dehqon boboning uyida kim mehmon bo'libdi? To'g'ri topdingiz. Davlat. Demak, davlat bu boylik, mol-mulk degani, to'g'rimi? Demak, davlatni sharofatidan, uning boyligiga boylik, moliga mol, yeriga yer, oltin kumushining hisobi yo'q ekan. Keyingi topshiriq. Nima uchun davlat dehqonning uyidan ketishni xohlamadi? Bolajonlar, ertakni, shu joyni kitobda topib o'qidingizmi? Uni daftaringizga ko'chirgan bo'lsangiz ham kerak, to'g'rimi bolajonlar? Qani, keling, javobni tekshiramiz. Davlat bir pas ma'yuslanib turibdi-da, so'ng kulib. Bobo, men so'zimni qaytib oldim. Hech qayerga ketmayman. Shu yerda qolaman. Men xursand bo'lib, ahli yashaydigan xonadonni yaxshi ko'raman. Inoqlik qayerda bo'lsa, men ham o'sha yerdaman, debdi. Demak, nima uchun qolibdi? Ahillik, inoqlik bor joydan davlatning ham ketgisi kelmabdi. Navbatdagi topshiriqqa diqqatingizni qarating. Ushbu parcha ertakdagi qaysi qahramonning gapi? Demak, bolajonlar, siz ertakni diqqat bilan o'qib chiqqan bo'lsangiz, deyarli barcha qahramonlarni gaplarini eslab qoldingiz. To'g'rimi? Assalomu alaykum, bobo. Endi menga ruxsat berasizmi? Demak, bu kimga tegishli gap? Dehqonning gapi, davlatning gapi, kelinning gapi. O'ylab ko'ring bolajonlar. Keling, to'g'ri javobni tekshirib ko'ramiz. Demak, dehqon bilan davlat qoldi. Demak, bu gap kimning gapi ekan bolajonlar? Topdingiz, barakalla. Davlatning gapi ekan. Demak, ertak avvalida davlat dehqon bobodan ruxsat so'radi ketish uchun, to'g'rimi? Nima uchun ketmoqchi bo'ldi? Sizlarnikida ko'p turib qoldim, endi boshqalarning uyiga ham boraydi, deb dehqondan ruxsat so'ragandi. Yodingizdami? Barakalla bolajonlar. Navbatdagi topshiriqqa diqqat qiling. Davlat dehqonga nima deb javob beribdi? Bobo, men. Ekranga e'tibor bering bolajonlar, qo'yilgan nuqtalar o'rniga ekran pastidagi so'zlardan mosini qo'yib o'qishingiz kerak bo'ladi. Bobo, men qaytib oldim. Hech qayerga ketmayman.
shu yerda qolaman debdi. Demak, so'zimni qaytib oldim, gapimni qaytib oldim yoki va'damni qaytib oldim. Qaysi so'z to'g'ri ekan? Yodingizga tushdimi? Barakalla bolajonlar. Demak, bobo, men so'zimni qaytib oldim. Hech qayerga ketmayman. Shu yerda qolaman debdi. Navbatdagi topshiriqqa qaraymiz. Rasmga e'tibor bering. Rasmda davlat, bolajonlar, davlat ertaklarda inson qiyofasida tasvirlangan. To'g'rimi? Lekin o'zi davlatning o'zi bu nima so'roqga javob bo'ladi? To'g'rimi? U boylik, mol-mulk degan ma'noni anglatadi. Lekin ertakda ertak rivoyatlar to'qima uydirmalarga boy bo'lgani uchun bu yerda davlat odam shaklida tasvirlangan. Ko'rib turganingizdek, mana bu esa dehqonning rasmi. Topshiriqqa diqqat qiling. Davlat nima uchun dehqonning uyida qolishga ahd qildi? Demak, davlatning qolishining sababi ozodalik bo'lgani uchun, boylik bo'lgani uchun, ahillik va inoqlik bo'lgani uchun. Qani o'ylab ko'ringchi. Agarda siz matnni qayta o'qib hikoyalagan bo'lsangiz, albatta bu savolga to'g'ri javob topasiz, bolajonlar. Topdingizmi? Keling, unda birgalikda javoblaringizni tekshiramiz. Demak, davlat boylik bo'lgani uchun qoldimi? Qani ko'raylikchi? Yo'q, davlat dehqonning uyida ahillik va inoqlik bo'lgani uchun ularnikida yana qolishga izin so'radi. Navbatdagi topshiriq. Bu xalq og'zaki ijodi bo'limiga tegishli topshiriq. Diqqat qiling. Bo'limda qanday mavsumiy qo'shiqni o'rgangandingiz? Yodingizga tushdimi, bolajonlar? Bu qaysi qo'shiq edi? Qani keling, birgalikda yodga olamiz. Lolajon, boychechak, chinnigul haqida qo'shiq. Ularning qaysi biri mavsumiy qo'shiq edi? Qani, to'g'ri javob? Ekranga diqqat qiling. Boychechak qo'shiq edi. To'g'rimi? Yodingizga tushdimi? Barakalla bolajonlar. Navbatdagi savol ham shu mavzuga tegishli. Boychechakni qanday atash mumkin? Bahor elchisi deyish mumkin, so'nggi gul deyish mumkin, ulkan gul deb ataymiz. Qaysi javob to'g'ri ekan? To'g'ri javobni topdingizmi? Qani keling, tekshirib ko'ramiz. Boychechakni qanday atash mumkin ekan? To'g'ri topdingiz, bahor elchisi ekan. Demak, biz boychechaklar ochilganda bahor keldi der ekanmiz. Chunki boychechak qanday gul edi? Yumshoq yerdan yumalab, qattiq yerdan qatalab chiqqan boychechak deb kuyladik. To'g'rimi bolajonlar? Barakalla. Bugungi mavzuyimizning nomiga diqqat qiling. Xo'p, hayda. Xalq og'zaki ijodi bo'limining yana qo'shiqlar janriga keldik. Xo'p, hayda. Mehnat qo'shiqlari. Avvalgi darsimizda biz mavsumiy qo'shiq haqida gaplashgan edik, to'g'rimi? Ertak so'yladik, ana endi mehnat qo'shiqlari. Bolajonlar, mehnat qo'shiqlar deb nimaga aytiladi? Qadim zamonlarda ota-bobolarimiz dehqonchilik, chorvachilik va boshqa qishloq xo'jaligi bilan shug'ullanganlarda mehnat qo'shiqlarini kuylab ishlarini bajarganlar. Diqqat qiling. Dehqon bobo otiga mingan holda dalada, ya'ni bug'doy o'rimiga ketyapti. Demak, bizning qo'shig'imiz ham ana shu dehqonlarning mavsumda kuylagan qo'shiqlardan biri ekan. Xo'p, hayda. Demak, ko'rib turganingizdek, biz ana shu qo'shiqni bugun matni bilan tanishamiz. Xo'p, hayda. Bolajonlar, diqqat qilib, lug'at ustida ishlashga tayyorlanib boring. Xo'p, hayda, yo, xo'p, hayda. Qalqon quloğum, hayda. Temir tuyog'im, hayda. Xirmonni qilgin, mayda. Ostingda bosgan donni tuyog'ing qilsin, mayda. Sen postidan judo qil, somoni senga foyda. Chu, hey jonvorim, hayda. Xirmonni qilgin, mayda. Ishni tamom qilmasang, joningga tinim qayda?
Chuxi jonvorim hayda, xirmonni qilgin mayda, donni yig'ib olmasak, bizlarga tinim qayda. Demak, bolajonlar, qo'shiq matni sizga yoqdimi? Barakalla. Diqqat qilganingizdek, bu yerda dehqonlar, chorvadorlar o'z otlariga ushbu qo'shiqni aytganlar. Nimaga deysizmi? Chunki bu qo'shiqlar ularning o'zlariga va hayvonlarga madad beradi deb o'ylaganlar. Shunda ushbu qo'shiqni "Xo'p hayda yo, xo'p hayda, qalqon quloğim qayda" deb ularni erkalatib, ya'ni o'z jonivorlarini erkalatib, ana shu bug'doyni somonidan ajratishda ana u jonivorlarni kuchidan foydalanganlar. Bolajonlar, ana endi "Xo'p hayda" she'ri ustida mustaqil topshiriqlarni bajaramiz. Demak, birinchi topshirig'imiz bu lug'at ishi. Siz har doimgidek lug'at ishiga tayyorsiz, to'g'rimi? O'qish daftarlaringizni ochib, bugungi sanani qo'ying va lug'at ishiga tayyorlaning. Demak, har doimgidek qiladigan ishimiz bizga notanish bo'lgan so'z va iboralarni ma'nosi bilan ko'chirib yozib qo'yamiz. Qalqon. Qalqon so'zi shu yerda qalqonga o'xshatildi va uni bu yo'l bilan maqtayapti. Qalqonning o'zi nima ekan? E'tibor bering. Qalqon jangchini tanasini qilich, nayza va qurollar zarbidan himoya qiluvchi moslama. Lekin she'rimizda ko'chma ma'noda qo'llanilgan. Uning quloqlari qalqonga o'xshatilyapti. Judo. Biz bu she'rda judo so'zini somonni dondan qilgin judo degan joyda ishlatdik, to'g'rimi? Biror narsadan ayrilmoq. Bug'doy somonidan ayrilishda judo so'zi ishlatildi. Tinim qayda, ya'ni tinim so'zi, tinim bilmaslik. Dam bermaslik, betinimlik. Dam olmasdan ishlashga aytilyapti. Keyingi topshirig'imizga diqqat qiling. Ushbu misralardan qofiyadosh so'zlarni toping. Bolajonlar, bu topshiriq sizlarga tushunarli, to'g'rimi? Va tanish. Chunki biz doim she'rlar matnini yodlaganimizda, ularni ifodali o'qiganimizda nimalarni topardik? Barakalla bolajonlar, qofiyadosh so'zlarni topardik. Qani kelingchi, bir o'ylab ko'raylik. Qofiyadosh so'zlar qanday so'zlar edi? Topdingiz. Qofiyadosh so'zlar aytilishi va ohang jihatidan bir-biriga o'xshash so'zlar, to'g'rimi? Qani keling, matnni o'qib, bu so'zlarni birgalikda topamiz. Xo'p hayda yo, xo'p hayda. Qalqon quloğim hayda, temir tuyog'im hayda, xirmonni qilgin mayda. Qofiyadosh so'zni topdingiz, to'g'rimi? Qani keling birgalikda ko'ramiz. Quloğim, tuyog'im, demak, ohangi aytilishi jihatdan bir-biriga o'xshayapti. Keyingi misralarga diqqat qiling. Ushbu misralardan qofiyadosh so'zlarni toping. Demak, bu yerda ham xuddi shu topshiriqni bajaramiz, faqat she'rning ikkinchi qismi bilan. Ostingda bosgan donni tuyog'ing qilsin mayda. Sen postidan judo qil, somoni senga foyda. Tezlikda topdingiz, to'g'rimi bolajonlar? Qani ko'ramiz. Mayda, foyda. Bolajonlar, keyingi topshiriqqa diqqat qiling. Ekran qarshisidagi quyoshda sizga quyidagi savollar berilgan. Bulutchalarda esa ularning javoblari, lekin javob variantlari bir necha xil. Biz ular orasidan to'g'ri javobni topamiz. Kelishdikmi? Boshladik. Xo'p hayda qo'shig'i qachon kuylangan? O'ylab ko'ring. Demak, biz bu yerda dehqon boboni bug'doy o'rayotgan payti tasvirlanganini bilib oldik, to'g'rimi? Demak, siz o'ylab fikrlang. Hosil yig'ilgandan so'ng kuzda, bahorda. Topdingizmi? Keling, javoblarimizni tekshirib olamiz. Demak, kuzda emas ekan. Bahorda ham emas ekan. Hosil yig'ilgandan so'ng. Demak, bolajonlar, biz bundan bilib oldikki, bug'doy hosili faqatgina kuzda yig'ib terib olinmaydi. Tushunarli bo'ldimi? Barakalla. Keyingi savol ham xuddi shu tuzilishga ega. She'rda qaysi jonivor ishtirok etgan? Eshak, ho'kiz, tuya, ot. Qaysi jonivor ishtirok etdi? Topdingiz, to'g'rimi? Qani keling. Qaysi jonivor ekan?
Demek doğru cevap bu ot ekan. Dehqon o'zini otini erkalab unga qo'shiqlar so'ylab ishini bajarar ekan. Navbatdagi savol. Xirmon egasi otini qanday so'zlar bilan erkalatdi? Xirmonni qilgin mayda deb erkalatarkan. Qalqon quloğim, temir tuyog'im dedi. Somoni senga foyda dedi. Ushbu erkalashlardan qaysi biri bizning jonivorimizga tegishli? Topdingiz to'g'rimi? Keling, to'g'ri javobni tekshirib ko'ramiz. Qalqon quloğim, temir tuyog'im. Demak, biz qalqon quloqni ma'nosini tushunib oldik. Temir tuyog'im deganda nimani tushunamiz? Bu ham ko'chma ma'noda, chunki hech qachon otlarning tuyog'i temirdan bo'lmaydi. Faqat ularning nimasi temir bo'ladi? Topdingiz, taqalari temirdan bo'ladi. Demak, to'g'ri javob qalqon quloğim, temir tuyog'im ekan. Mustaqil topshiriq. Bolajonlar, darsimiz so'ngida sizlarga mustaqil topshiriqni tushuntirib o'taman. Xo'p, hayda qo'shig'i qaysi paytda aytilgan? Xirmon egasi otini qanday so'zlar bilan erkalatadi? Erkalatishning sababi nimada? Daftaringizga dehqon bobo va uni otini rasmini chizib qo'yishni ham unutmang. Shunday qilib aziz o'quvchilar, bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Kelasi o'qish darsida ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Navbatdagi darsimiz 4-sinflarda ona tili darsi. Darsga tayyormisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Barakalla. Unday bo'lsa, o'quv qurollaringizni hozirlab, ekran qarshisiga yaqinroq joylashib oling. Bugun biz sizlar bilan son so'z turkumi haqida suhbatlashamiz. Darsga tayyormisiz? Unday bo'lsa, boshladik. Har doimgidek yangi mavzuni boshlashdan avval o'tilgan mavzularni takrorlab olamiz va berilgan mustaqil topshiriqni ham tekshirib olamiz. Berilgan topshiriqlarni bajardingizmi? Men sizlarga avvalgi darsimizda do'stlik mavzusida matn yaratish haqida aytib o'tgan edim. Matn yaratdingizmi? Albatta, do'stlik mavzusi hammamiz uchun qiziqarli mavzu, to'g'rimi? Har bir insonning hayotda o'zining yaqin do'sti bo'ladi. Men esa do'stlik nima ekanligi haqida ajoyib bir matn yaratdim. Tinglab ko'ringchi, o'zingizga to'g'ri xulosa chiqarib olasiz. Do'stlik. Do'stlik va sadoqat tushunchalari bir-biriga ma'nodosh va bir-biriga chambarchas bog'liq bo'lgan so'zlardir. Sadoqat bu do'stlik degani. Do'stlik esa sadoqat demakdir. Sadoqatsiz do'stlik bo'lmagani sababli bu ikki so'z doim bir-biriga hamohang. Chunki haqiqiy do'st sadoqatli bo'ladi. Haqiqiy do'st do'stiga hech qachon xiyonat qilmaydi. Yaqin kishining xiyonati juda og'ir va alamli bo'ladi. Haqiqiy do'st aybingizni ko'rsa, tanholikda nasihat qiladi. Chunki do'st siz haqingizda doimo yaxshi fikrda bo'ladi. Aziz o'quvchilar, sizlar uchun yozib kelgan do'stlik haqidagi matnim yoqdimi? Siz yana do'stlik haqida nimalar bo'lish kerakligi va nimalarga amal qilish kerakligini ham bilib oldingiz. To'g'rimi? Unday bo'lsa, darsimizni davom ettiramiz. Aziz o'quvchilar, daftarlaringizni ochib, ushbu maqolni o'qing va husnixat asosida yozib oling. Men sizlarga maqolni o'qib eshittiraman. 10 ta bo'lsa o'rni boshqa, 40 ta bo'lsa qilig'i boshqa. Yozishga ulgurdingizmi? Ushbu maqolamizda aytingchi aziz o'quvchilar, son so'z turkumiga oid bo'lgan so'zlar bormi? Albatta bor, to'g'rimi? Bular 10 ta hamda 40 ta so'zlari. Ushbu so'zlarimiz esa nechta, qancha so'roqlarga javob bo'ladi? Aytingchi aziz o'quvchilar, siz 3-sinfda son so'z turkumi haqida nimalarni o'rgandingiz? Keling, hozir sizlar bilan o'tilgan mavzularni takrorlab, bilimlarimizni mustahkamlab olamiz. Buning uchun esa men sizlarga ajoyib bir topshiriq tayyorlab keldim. Gaplarni o'qing, sanoqni bildirgan so'zlarni aniqlab, o'zi bog'langan so'z bilan birga ko'chiring.
Hozir men sizlarga gaplarni o'qib eshitiraman. Sizning vazifangiz esa so'roqlar yordamida sonni topish va o'zi bog'langan so'z bilan birgalikda ko'chirishingiz kerak bo'ladi. Birinchi gap. Akam 6-sinfda o'qiydi. İkinci gapimiz ise, bizning oilamiz 4 jondan iborat. Aytingchi, ushbu gapimizda sanoqni bildirgan so'z qaysi? Albatta, 6. Aytingchi, 6 so'zimiz qaysi so'zga bog'langan? 6 sinfda. Demak, birinchi gapimizda sanoqni bildirgan so'z 6. Unga bog'langan so'z esa sinfda. İkinci gapimizda esa nechta jondan? 4 jondan. İkinci gapimizda sanoqni bildirgan so'zimiz 4, unga bog'langan ot esa jon so'zi. Demak, 4 jondan birikmasini aniqlab oldik. Ana endi siz ushbu birikmalarni husnixat asosida daftaringizga ko'chirib oling. Yozishga ulgurdingizmi? Unday bo'lsa, diqqat bilan tinglang, darsimizni davom ettiramiz. Aytingchi, 6-sinfda birikmasida 6 so'ziga biz qanday so'roq beramiz? Ikkinchisi, 4 jondan birikmasida 4 so'ziga qanday so'roq beramiz? Bularni o'ylab ko'rdingizmi? Va siz 3-sinfda mana shunday topshiriqlarni juda ko'p marotaba bajargansiz va sanoqni bildirgan so'zlarga qanday so'roqlar berishni va mana shu so'roqlar yordamida gapdan sanoqni bildirgan so'zlarni aniqlashni ham juda yaxshi bilamiz. To'g'rimi? Unday bo'lsa, men hozir sizlarga bir nechta qoidalarni eslatishga harakat qilaman. Sizning vazifangiz esa ularni eslab qolish. Shaxs narsaning sanog'ini bildirgan so'zlar son deyiladi. Sonlar necha, nechta, qancha so'roqlariga javob bo'ladi. Sonlar narsalarning joylashish tartibini ham bildiradi. Unday so'zlarga esa nechanchi so'rog'i beriladi. Mana hozir biz sizlar bilan son haqidagi bir qancha bilimlarni takrorlab oldik. Ana endi mana shu bilimlarimiz asosida sizlar bilan darslikdagi 222 mashqni bajaramiz. Diqqat bilan tinglang. Matnni o'qing, so'roqlar yordamida sonlarni toping. Sonlarni o'zi bog'langan ot bilan birga ko'chiring. Raqamlarni harfiy ifodalar bilan yozing. Hikoyamiz esa hisobchi haqida. Diqqat bilan tinglang. 6, 8 va 10 yosh atrofidagi 3 bolakay baliq oviga chiqishdi. Qarmoqni suvga tashlashdi. Chilakni suvdan 30 qadam nariga qo'yishdi. Tutgan baliqlarini chilakka olib borib solishdi. Qancha baliq tutdik? So'radi katta bola. Menimcha 50 ta baliq tutdik, dedi o'rtanchasi. Kenja bolani baliqni sanab kelishga yuborishdi. Kenja toy bor yo'g'i 20 gacha sanashni bilardi. Ushbu matnni tingladingizmi? Matnimiz nima haqida ekan? Albatta, baliq haqida ekan. Baliq tutishga 3 bolakay boribdi. Ular baliq tutmoqchi bo'lishibdi va ular bir nechta baliq ham tutishga ulgurishibdi. Lekin ular nechta baliq tutganini bilisha olmabdi. Çünkü baliqni sanash uchun kenjatoy bolani yuborishgan ekan. Nima uchun deysizmi? Çünkü u bolamiz faqat 20 gacha sanashni bilar ekan. Keling, hozir men sizlarga ushbu matn asosida yana bir qiziqarli topshiriq tayyorladim. Hozir ushbu topshiriqni bajarish orqali sizlar bilan ushbu hikoyani yana bir bor qayta hikoyalab olamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, yulduzchalar ichida raqamlar berilgan. To'g'ri topdingiz. Ushbu raqamlarimiz esa hisobchi hikoyasida keltirilgan sonlar. Ana endi sizning vazifangiz esa hozir men sizlarga namoyish etadigan savollarga
Mana shu raqamlar orqali to'g'ri javobni topishingiz kerak bo'ladi. Tayyormisiz? Unday bo'lsa, men sizlarga ketma-ketlikda savollarni o'qib eshittiraman. Siz esa savollarga mos sonlarni topishingiz kerak bo'ladi. Tayyormisiz? Unday bo'lsa, boshladik. Necha yosh atrofidagi bolalar baliq oviga chiqishdi? Chelakni necha qadam nariga qo'yishdi? Ular nechta baliq tutdik deb o'ylashdi. Kenjatoy nechagacha sanashni bilar edi? Demak, savollarim tushunarlimi? O'ylaymanki, ushbu savollarni o'qishim jarayonida sizning javobingiz ham tayyor bo'lgan, to'g'rimi? Ana endi to'g'ri topganingizni tekshirib olamiz. Birinchi savolimizga to'g'ri keladigan sonlarimiz bular 6, 8, 10. Chunki 6, 8, 10 yosh atrofidagi bolalar baliq oviga chiqishgan edi, to'g'rimi? Chelakni esa 30 qadam nariga qo'yishgan edi. Ular 50 ta baliq tutdik deb o'ylashgan edi. Va kenjatoy bola esa faqat 20 gacha sanashni bilar edi. Ular mana shu orqali nechta baliq tutganini bilisha olmay qoldi. Mana bolalar, biz hozir sizlar bilan hisobchi hikoyasini yana bir bor mana shu topshiriq orqali qayta hikoyalab oldik. Ana endi sizning vazifangiz esa matndan sanoqni bildirgan so'zlarni aniqlab, o'zi bog'langan so'z bilan birgalikda ko'chirib olishingiz kerak. Topshirig'im tushunarlimi? Unday bo'lsa, ushbu topshiriqni o'zingiz mustaqil bajarishingiz kerak. Albatta, ulgurmasangiz, darsdan so'ng ham bajarib olishingiz mumkin. Ana endi darsimizni davom ettiramiz. Biz darslikdagi 223 mashq bilan tanishamiz. Ushbu mashqimiz esa o'zbek palovi haqida. Qani, hozir men sizlarga ushbu hikoyani o'qib eshittiraman. Siz esa diqqat bilan tinglang. Ushbu mashq asosida ham men bir-biridan ajoyib qiziqarli topshiriqlar tayyorlaganman. Sizning vazifangiz esa ushbu hikoyani diqqat bilan tinglashingiz kerak bo'ladi. O'zbekistonda eng ulkan palov 2017 yil 17 avgust kuni tayyorlangan. Palov tayyorlash uchun 50 nafar oshpaz 6 soat vaqt sarflagan. 2 metr kapkir, 3 tonnalik uchoq, 8 ming litrli qozon. Olmaliq kon metallurgiya korxonasida tayyorlangan. Palovga 1500 kg mol go'shti, 400 kg qo'y go'shti, 220 kg quyruq yog'i, 1000 kg guruch, 2700 kg sabzi, 220 kg piyoz, 440 litr o'simlik yog'i, 57 kg tuz, 100 kg no'xat, 190 kg mayiz, 5 kg zira, 2 kg murch, 1 kg zarchava va 350 litr suv ketgan. Tayyorlangan 7360 kg palov Guinness rekordlar kitobiga kiritilgan. Ushbu hikoya ajoyib va qiziqarli ekan, to'g'rimi? Demak, o'zbek palovini tayyorlash uchun mana shuncha masalliq sarflangan ekan. Eng katta ulkan palov esa 2017 yil 17 avgustda tayyorlangan ekan. Va ketma-ketlikda mana shu palov uchun qanday mahsulotlar va ularning miqdorlari ham aniq ko'rsatilgan ekan. Ushbu raqamlarni eslab qolgan bo'lsangiz, ana endi diqqat bilan topshirig'imni tinglang. Aytingchi, matnda qanday o'lchov birliklari qatnashgan? Diqqat bilan tinglagan bo'lsangiz,
Demak, ushbu matnda esa vaqt o'lchovbirliklari, uzunlik o'lchovbirliklari, massa o'lchovbirliklari hamda hajm o'lchovbirliklari ishtirok etgan. Ana endi ushbu o'lchovbirliklarida qanday o'lchovbirliklari ishlatilgan? Buni ham yana bir bor takrorlab ko'ramiz. Zukko o'quvchilarimiz mendan avval buni topishga ham ulgurishdi. To'g'rimi? Keling endi tekshirib ko'ramiz. Qanday vaqt o'lchov birliklari ishtirok etgan? Yil, oy hamda soat. To'g'rimi? Keyingisi uzunlik o'lchov birliklaridan esa metr. Va massa o'lchov birliklaridan esa tonna hamda kilogram. Hajm o'lchov birliklaridan esa litr ishtirok etgan. Mana biz matnda qanday o'lchov birliklari ishtirok etganini aniqlab oldik. Endi keyingi topshirig'im esa bundan-da qiziqroq. Aytingchi, matndan kilogram o'lchov birligi bilan ifodalangan sonlarni toping. Ularning sonog'i nechta? Keling, vaqtni o'tkazmang, siz bilan birgalikda topishga harakat qilamiz. 1500 kilogram, 400 kilogram, 200 kilogram, 1000 kilogram, 2700 kilogram, 220, 57, 100, 190, 5, 2, 1, hamda 7360 kilogram ishtirok etgan. Ana endi sizga mana shu topshiriq asosida yana bir vazifa bersam. Siz matnda kilogram o'lchov birliklarini o'zi bog'langan otlar bilan birgalikda ko'chirishingiz kerak bo'ladi. Siz aynan mana shu kilogrammlar asosida qaysi otga bog'langanini aniqlab daftaringizga yozib olishingiz kerak bo'ladi. Siz bu orqali ulkan palov tayyorlash uchun qancha mahsulotlar ketganini yaxshiroq bilib olasiz. Topshirig'im tushunarlimi? Barakalla. Unday bo'lsa, darsimizga yakun yasab, sizlar bilan xayrlashamiz. Undan avval esa sizlarga mustaqil topshiriq bersam. Darslikdagi 224-mashq. O'qing. Chiziqlar o'rniga sanalarni qo'yib, matnni qayta o'qing va ko'chiring. Nechanchi so'rog'iga javob bo'lgan so'zlarning tagiga chizing. Siz ushbu gaplarni o'qiysiz va chiziqlar o'rniga qanday sonlarni qo'yishimiz kerakligini topasiz. Siz bunday ma'lumotlarni ko'p marotaba eshitgansiz. Topshiriqni bajarishda albatta qiynalmaysiz, chunki siz ushbu muhim sanalarni doimo yodingizda saqlagansiz. Men bunga albatta ishonaman. O'ylaymanki, ushbu topshiriqni o'zingiz mustaqil bajara olasiz. Topshirig'im tushunarlimi? Barakalla. Mana aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan keyingi efir orqali ko'rishguncha xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi tabiatshunoslik darsiga tayyormisiz? Unday bo'lsa, darsimizni boshlaymiz. Ekranga diqqatingizni qarating. Bolajonlar, yangi mavzu bilan sizlarni tanishtiraman. Demak, bugungi mavzuimizning nomi O'zbekistondagi tabiiy boyliklar va tabiatni muhofaza qilish ekan. Yangi mavzuni boshlashdan oldin sizlar bilan har galgidek o'tilgan mavzuni yana bir bora savol va topshiriqlar orqali mustahkamlab tekshirib olamiz. Mustaqil topshiriqni tekshirish. Demak, avvalgi mavzuni yodimizga olamiz. Sizga birinchi savol: O'zbekiston hududidagi tog' yonbag'rlarda qanday o'simliklar o'sadi? Ikkinchi savol: tog'larning 1500 metrdan baland bo'lgan qismida qanday o'simliklar uchraydi? Va so'nggi savol: tog'larda qanday ilonlar va qushlar uchraydi? Demak, bolajonlar, bugungi mustahkamlovchi savol va topshiriqlar O'zbekiston tog'lari haqida ekan. Aziz bolajonlar, demak, birinchi savolimizga javoblar. Tog' yonbag'rlarida o'sadigan o'simliklar, ularning turi juda ham ko'p bolajonlar. Biz bu yerda ularning ba'zi birlarini sanab o'tamiz.
Demak siz ham bolajonlar darsligingizdan foydalangan holda ushbu o'simliklar haqidagi ma'lumotlarni daftaringizga yozgansiz, to'g'rimi? Keling, ularni birgalikda tekshirib ko'ramiz. Demak bolajonlar, rasmda ko'rib turganingizdek, tog' yonbag'irlaridagi o'simliklarga afsonaliklar, ravochlar, sariq marmaraklar, noshraj, kobra shraj, tog' beka o'simligi, oq gul xayri, sigir quyruq, tog' turbit, sariq bosh, kallakchali to'ng'iz bosh, kik o'ti, oq tobulg'i kabi o'simliklar. Ularning davomi ham bor bolajonlar. Tog' kavragi, oq qaldirmoq, qomg'oq, piskon piyozlari, pufanak, qizil mevali singren, tulki yulg'un, qizilcha, namatak, dolana, bodom, xandon pista kabi o'simliklar o'sar ekan. Ana endi diqqatingizga navbatdagi savol. Tog'larning 1500 metrdan baland bo'lgan qismida qanday o'simliklar uchraydi? Demak, ekranga diqqatingizni qarating. 1500 metrdan 2500 metrgacha bo'lgan balandlikdagi tog' yonbag'larda archa, yong'oq, qayin, terak kabi daraxtlar o'sadi. Ba'zi joylarda ular o'rmonlarni hosil qilar ekan. 2500 metrdan baland bo'lgan joylarda mushuk quyruq, toron, qizil tikan, alp lolasi kabi o'simliklar o'sar ekan. Navbatdagi rasmlarga diqqatingizni qarating. Tog'larda qanday ilonlar va qushlar uchraydi degan savol berilgan edi. Siz ularning nomini daftarlaringizga yozib bo'lgansiz, to'g'rimi? Keling, birgalikda ularni yana bir bora ko'zdan kechiramiz. O'lkamiz tog'lardagi hayvonot dunyosi ham boydir. Tog' yonbag'irlaridagi toshlar orasida chipor ilon, qora ilon, charx ilon kabi katta ilonlar uchrar ekan. Navbatdagi rasmlarda tog'larda qanday ilonlar va qushlar uchraydi deb savol berilgan. Demak, tog' va unga yaqin hududlarda lochin, burgut, qirg'i, kaklik kabi yirik qushlar uchrar ekan. Ana endi sizlarga yangi mavzuni tanishtiraman. Diqqat qiling. O'zbekistondagi tabiiy boyliklar va tabiatni muhofaza qilish. Ekranga diqqat qilsangiz, uning markazida bizning vatanimiz, ya'ni O'zbekistonimizning xaritasi aks etgan. Demak, unda qanday boyliklar bor va ularni qay tarzda muhofaza qilishimiz kerak. Shu xususda sizlar bilan bugun suhbatlashamiz. Tabiiy boyliklar o'zi nima ekan? Tabiiy boyliklar odamlarning yashashi hamda moddiy, ma'naviy ehtiyojlarini qondirishi uchun zarur bo'lgan, uni o'rab turgan tabiiy muhitning tarkibiy qismlaridir. Tabiiy boyliklarga quyosh energiyasi, yerning ichki issiqligi, suv, havo, yer osti boyliklari, o'simliklar, tuproqlar va hayvonot dunyosi kirar ekan. Tabiiy boyliklar bolajonlar 3 turga bo'linadi. Diqqat qiling. Demak, ularning turlari qanday ekan? Ularni sanab o'tamiz. Tabiiy boyliklarning birinchi turi tugaydigan tabiiy boyliklar ekan. Keyingisi tugamaydigan va uchinchi turi tugaydi, lekin qayta tiklanadigan tabiiy boyliklar ekan. Ularga nimalar kirishini hozir bilib olamiz. Demak, tugaydigan tabiiy boyliklarga asosan yer osti boyliklari kiradi. Yodingizda bo'lsa, biz sizlar bilan foydali qazilmalar haqida mavzu o'tgan edik, to'g'rimi bolajonlar? Demak, ana shu mavzuda o'tganimizdek, yer osti boyliklari tugaydigan boyliklarga kirar ekan. Tugamaydigan boyliklar, ya'ni tugamaydigan tabiiy boyliklar. Ularga quyosh nuri, yerning ichki issiqligi, havo va boshqalar kiradi. Demak, bolajonlar, ushbu boyliklar, tabiiy boyliklar, quyosh nuri, havo, issiqlik, yerning ichki issiqligi tuganmas ekan. Va so'nggi tabiiy boyliklarimiz qayta tiklanadigan boyliklar. Ular qaysilar? O'simliklar, hayvonlar, tuproqlar va suvlar.
Demek ular tugaydi yoki kamayishi mumkin. Lekin biroz ularni muhofaza qilib, ular bilan unumli foydalansa, oqilona foydalanilsa, ular qayta tiklanar ekan. Demak, quyidagi rasmga diqqatingizni qarating. Bu yerda xarita aks etgan, ya'ni bizning vatanimizning xaritasi va qazilma boyliklari ko'rsatilgan. Demak, foydali qazilmalar va yer ostidan qazib olinadigan boyliklar tugaydigan tabiiy boyliklar sinfiga kirar ekan. Tugaydigan tabiiy boyliklar, aytib o'tganimizdek, ko'mir, neft, torf va gaz kabi yer ostidan qazib olinadigan tabiiy boyliklardir. Navbatdagisi tugamaydigan tabiiy boyliklar. O'lkamiz ayniqsa quyosh nurlariga boy. Chunki yil davomida bulutli kunlar kam bo'lib, quyosh nur sochib turadi. Shuning uchun ham mamlakatimiz serquyosh o'lka deb atalar ekan. Bugungi kunda quyosh nurlaridan ko'p miqdorda elektr energiyasi olinmoqda. Demak, bolajonlar, ushbu rasmda ko'rsatilgan moslamalar quyosh energiyasini o'zida yig'ib boradi. Keyingi tur tabiiy boyligimiz, bular aytib o'tganimizdek, qayta tiklanadigan boyliklardir. Demak, ular haqida yana bir bor takrorlab bilib olamiz. Qayta tiklanadigan tabiiy boyliklarga o'simliklar, hayvonlar, tuproqlar va suvlar kiradi. Ular inson tomonidan ko'p foydalanishi oqibatida kamayib, nobud bo'lishi mumkin. Lekin ma'lum vaqt foydalanilmay turilsa yoki parvarish qilinsa, yana o'z holiga qaytadi. Hozirgi paytda mamlakatimiz hududida o'simliklarning 11 mingga yaqin turi, hayvonlarning 15600 dan ortiq turi mavjud. Lekin ularning ko'pchiligi yo'qolib ketish arafasida ekan. Shuning uchun o'simliklar va hayvonlardan ehtiyotkorona foydalanish zarur bolajonlar. Qayta tiklanadigan tabiiy boyliklar, ayniqsa tuproq qoplamining qayta tiklanishi juda qiyin ekan. Chunki hozirgi holatga kelgunicha ming yillar kerak bo'ladi. Shuning uchun tuproqni yuvilib ketishdan va turli xil chiqindilar bilan ifloslanishidan muhofazalab foydalanish kerak ekan. Demak, bolajonlar, tuproqqa, ya'ni yerga har xil chiqindilarni nojoiz narsalarni tashlash mumkin emas ekan. Qayta tiklanadigan tabiiy boyliklar, rasmda ko'rib turganingizdek, bular suvlar. Mamlakatimizda suv hamma joyda bir xil taqsimlanmagan. Zilol suvli, sersuv daryolar asosan tog'li hududlarda joylashgan. Tekislik qismida esa suv manbalari juda sirak. Aholining ehtiyojini qondirishga kamlik qiladi. Shuning uchun suvni nihoyatda tejab, undan oqilona foydalanishimiz zarur. O'zbekiston tabiatini muhofaza qilish. Tabiat insonning yashash muhiti, oziq-ovqat, kiyim-kechak, qurilish materiallari, yoqilg'i va elektr quvvati, sanoat xom ashyosi manbaidir. Tabiatni muhofaza qilish, uning boyliklarini tejab ishlatish zarur. Insonning tabiatga ta'siri kuchaygani sari ona zaminimizning havosi va suvlar ifloslanmoqda. Tabiat boyliklari kamaymoqda. Shuning uchun tabiatni asrash odamlar uchun juda katta hayotiy ahamiyatga ega. Bolajonlar, ana endi siz tabiatni muhofaza qilish haqidagi videorolik ko'rganingizdek, tabiatimiz, O'zbekistondagi tabiiy boyliklar va ularni, ya'ni tabiatni qanday muhofaza qilish kerakligini ushbu videolavha orqali bilib oldingiz, to'g'rimi? Diqqatingizni ekranga qarating. Qizil kitob o'simlik va hayvonot olamining kamyob yo'qolib ketish xavfi bo'lgan turlar haqida ma'lumot beradigan, insonlarni tabiat muhofazasi masalasida jalb etadigan kitobdir. Bu yerda Qizil kitob aks etgan bolajonlar. Bolalar uchun Qizil kitobning tasviri aks etdi. Bolajonlar, demak, aytib o'tganimizdek, Qizil kitobga hozirda kamyob yoki yo'q bo'lib ketayotgan o'simlik turlari, qirilib ketayotgan hayvonlarning noyob namunalari kiritilgan.
Ular neyse bolajonlar, xuddi video lavhada ko'rganimizdek, muhofaza qilish kerak, ehtiyotkorona, oqilona foydalanish kerak ekan. Ushbu rasmlarda o'lkamizdagi qizil kitobga kiritilgan tog', o'rmon va yovvoyi hayvonlarni ko'rib turibsiz. Bolajonlar, darsimiz so'ngida sizlarga mustaqil topshiriqni tushuntirib o'taman. Demak, sizga mustaqil bajarish uchun quyidagi vazifalar. Tabiiy boyliklar deb nimaga aytiladi? Ularga nimalar kiradi? Demak, siz darslikdan yana bir bora matnni qayta o'qib, ularga javobni to'g'ri yozing. Ikkinchi savol, tugaydigan va tugamaydigan tabiiy boyliklarga misollar keltiring. Demak, avvalgi mavzularni ham yodga olishingiz kerak bo'ladi. Uchinchi savol, inson tabiatdan faqatgina foydalanib, unga beparvo bo'lishi qanday oqibatlarga olib kelishi mumkin? Demak, bolajonlar, sizga bu savolga javob topishda oila a'zolaringiz yordam berishlari mumkin. Va so'nggi savol, o'lkamizda noyob bo'lib qolgan o'simlik va hayvonlarga misollar keltiring. Ularni rasmlarini daftaringizga chizib qo'ying. Aziz o'quvchilar, shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Kelasi tabiatshunoslik darsida uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'ling. Bonjour mes super élèves et bonjour mes chers élèves. Comment ça va? Comment allez-vous? Je suis votre professeur de français. Assalamu alaikum, meni bilog'on o'quvchilarim. Assalamu alaikum, meni jajajaji o'quvchilarim. Ahvollaringiz yaxshimi? Men sizni fransuz tili fani ustozingiz bo'laman. Mes élèves, est-ce que vous avez préparé votre devoir à la maison? J'espère que vous avez fait, vous avez préparé votre devoir à la maison. Et voilà, aujourd'hui on a le cours de français pour la quatrième année. On y va, si vous êtes prêts, allons-y. Mes élèves, comme toujours, on va répéter et on va vérifier votre devoir à la maison. À la leçon passée ou bien à la leçon précédente, nous avons appris avec vous le conseil du docteur. Shifokor maslahatlari mavzusini o'tgan darsimizda birgalikda o'rganganmiz. Keling, birgalashib uyga vazifani takrorlaymiz hamda mustahkamlab olamiz. Mes élèves, c'est notre devise. Répétition, c'est la mère de connaissance. Retenez les conseils du docteur. Qani, shifokor maslahatlarini yodga olingchi. Shifokor qanday maslahatlar berar ekan? Ya'ni men sizni shifokoringiz sizga qanday maslahatlar berar edim? Fait de la gymnastique chaque matin. Mes élèves, vous devez faire de la gymnastique chaque matin. Mes élèves, fait de la gymnastique chaque matin. Vous devez faire de la gymnastique chaque matin. Choisis un sac à dos pas trop grand. Katta bo'lmagan maktab sumkasini tanlang. Porte-lui dans le dos. Uni yelkangizga emas, orqangizga osing. U qalami va qo'lingizga emas. Aziz bolajonlar, shifokor sifatida men sizga shuni aytib o'tmoqchimanki, maktab sumkangizni hech qachon yelkangizga osmang. Bitta yelkangiz ko'tarilib, ikkinchisi pastlab qoladi. Yoki qo'lingizga ko'tarmang. Qo'lingizga ko'tarsangiz ham qomatingiz qiyshiq o'sishi mumkin. Har doim maktab sumkasini siz yodda saqlang, orqaga, orqa tarafga ko'taring. Chaque jour contrôle ton sac. Har kuni az bolajonlar siz maktab sumkangizni tekshirib turibsizmi? Ichida befoyda narsalarni olib tashlab, ichini yaxshilab tozalab turibsizmi? Les de livre et des choses inutiles chez toi. Sumkangizdan ortiqcha narsalarni olib tashlang, ortiqcha kitoblarni ham olib tashlang. Regarde attentivement, c'est bon. Bu o'quvchi maktab sumkasini to'g'ri, hamma qoidalarga rioya qilgan holda orqasiga osib olgan. C'est mauvais. Pourquoi c'est mauvais? Parce que cet élève
porte le sac à dos à la main. Qo'liga ko'tarib olgan. Mana ko'rib turganingizdek, qomati qishiq o'sgan. C'est aussi mauvais. Bu ham noto'g'ri, bu yomon odat. Chunki siz sumkangizni yelkaga ossangiz, bu sizni qomatingizni qishayib, yelkangizni ko'tarilib o'tishiga olib keladi. Il faut plus infinitif. Az bolajonlar, il faut iborasi, ya'ni kerak iborasidan keyin ish harakatni bildirgan so'zlar, ya'ni fe'llar noaniq formada olinadi. O'tgan darsda biz buni siz bilan ko'rib chiqdik. Masalan, il faut porter le sac à dos dans le dos. Maktab sumkasini orqa qismga, ya'ni orqamizga ochishimiz kerak. Il ne faut pas porter le sac à dos sur l'épaule. Yelkaga maktab sumkasini osmaslik kerak. Regardez attentivement l'épaule. Voilà comme vous voyez l'épaule. L'épaule. Le sac à dos. Et voilà le sac à dos. C'est un cartable. Le dos. Le dos. Portez le sac à dos. Yani maktab sumkasini osadigan qismlari. Ona. Unité 8, leçon 3, thème chez le dentiste. Aziz bolajonlar, bugün biz sizler bilan tish shifokori huzurida mavzusini birgalikda o'rganamiz. Tishingiz og'rimayaptimi? Qani, yaxshilab diqqat bilan joylashib oldingizmi? Qani boshlaymiz. Aujourd'hui, on va apprendre à lire le texte. Bugun mavzuni, ya'ni kichkina matnni sizlar bilan o'qib o'rganamiz. Aujourd'hui, on va découvrir du nouveau vocabulaire. Yangi so'zlarni tanishib chiqamiz. Aujourd'hui, on va répondre aux questions sur le texte. Matn yuzasidan vujudga kelgan, paydo bo'lgan savollarga javob beramiz. Et on va savoir utiliser l'expression avoir peur de et les adjectifs beaucoup de, trop de. Bugün biz sizler bilen bir narsadan korkaman iborasını ve judayam kub sıfatlarını bir gelikte organamız. Et voilà, écoute attentivement et on va lire avec vous. On y va. Voilà, c'est notre ami. Il a mal aux dents. Bonjour, monsieur le docteur. Bonjour, qu'est-ce que tu as? J'ai mal aux dents. Ouvre la bouche. Oh là là, tu as mal à trois dents. Tu as mal à trois dents. Il faut en arracher un. Ah, mes dents, j'ai peur. Tu as mangé beaucoup de chocolat, de bonbons et de gâteaux. Ils sont très sucrés. Vous avez raison, j'arrête de manger de choses très sucrées. Et voilà, vous avez écouté ce dialogue. Maintenant, on va lire avec traduction. Endi birgalikda tarjima qilamiz. Assalomu alaykum, janob doktor, janob tish shifokori. Assalomu alaykum. Qu'est-ce que tu as? Senga nima qildi? J'ai mal aux dents. Meni tishlarim og'riyapti. Ouvre la bouche. Og'zingni och. Oh là là, tu as mal à trois dents. Seni uchta tishing og'riyapti. Il faut en arracher une. Ulardan bittasini sug'urib tashlash kerak. Ah, mes dents, j'ai peur. Yo, meni tishlarim. Axir men qo'rqaman-ku. Tu as mangé beaucoup de chocolat. Sen judayam ko'p shokolad yegansan. Konfetlar yegansan, hamda shirinliklar, tortlarni ko'p yegansan. Shuning uchun seni tishing og'riyapti. Ils sont très sucrés, ular judayam shirin. Vous avez raison, docteur. Siz haqsiz. J'arrête de manger des choses très sucrées. Men shirinliklardan endi o'zimni tiyaman. Endi hech qachon shirinliklar yemayman. Mana bolajonlar, ko'rganingizdek, do'stimiz nima uchun tishi og'riyapti? Pourquoi il a mal aux dents? Parce que il a mangé beaucoup de chocolat. Il ne faut pas manger beaucoup de chocolat et de bonbons. C'est compris? Bon, on y va.
Et voilà, retenez les conseils du docteur. Je suis le docteur. Chaque jour, après le petit déjeuner et le dîner, brosse-toi les dents. Her gün ertelab, nonuştadan ve ovqatdan keyin tişlerini tozala. Il ne faut pas manger beaucoup de chocolat. Ko'p şokoladlar yema. De bonbon et de gâteau, konfetlar va tortlarni ko'p iste'mol qilma. Il ne faut pas casser des amandes avec les dents. Bolajonlar tushundingizmi? Bodomlarni, ya'ni des amandes, bodomlarni tishimizda chaqmasligimiz kerak ekan. Axir siz juda ham sho'x bolalar bor sizni orangizda. Tishlarida yong'oq chaqishadi, bodom chaqishadi. Demak, tishimizda bodom ham, yong'oq ham chaqmasligimiz kerak ekan. Il faut voir souvent le médecin. Har doim tez-tez shifokor huzuriga borib turish kerak ekan. Bu doktor maslahatlariga, ya'ni tish shifokor maslahatlariga albatta amal qiling. Hamda bu qoidani yaxshilab yodlab ustozingizga aytib bering. Pux. Maintenant, enrichissez vos grammaires. Endi grammatika tomondan bilimlarimizni boyitamiz. Avoir peur de. Bir narsadan qo'rqmoq. J'ai peur. Men qo'rqaman. Tu as peur. Sen qo'rqasan. Il est la peur. U qo'rqadi. Nous avons peur. Biz qo'rqamiz. Vous avez peur. Sizlar qo'rqasizlar. Il est son peur. Ular, ya'ni o'g'il bolalar, qizlar qo'rqadilar. Bolajonlar, e'tibor berdingizmi? Avoir peur, ya'ni j'ai peur dan keyin hamma shaxsda de pretlogi ishlatiladi. De pretlogini ishlatishni aslo yoddan chiqarmang. Écoute attentivement, regardez bien. Trop de égale beaucoup de. Trop de ko'p ma'nosini beradi. Beaucoup de so'zi ham ko'p ma'noni beradi. Chunki bilasizmi, sizni ustozingiz yaxshilab sizga tushuntirgan. Bular sinonim, ya'ni ma'nodosh so'zlar. Ma'nosi bir xil. Ko'rinishi har xil bo'lib, ma'nosi bir xil bo'lgan so'zlarga sinonimlar deb ataymiz. Keling, buni gaplarni ichida ko'ramiz. Rano mange trop de chocolat. Rano juda ko'p shokoladlar yedi. Rano mange beaucoup de chocolat. Rano juda ko'p shokoladlar yedi. Ana ko'rdingizmi? Trop de hamda beaucoup de ni ma'nosi bir xil. Buni fransuz tilida gapirayotgan paytda albatta bu sifatlardan foydalaning. Ko'rib turganingizdek, j'ai peur de, tu as peur de, il est la peur de. Nous avons peur de, vous avez peur de, ils, elles ont peur de. Rano mange beaucoup de chocolat. Misol uchun, j'ai peur, men mushukdan qo'rqaman. J'ai peur du chien. Bu yerda de har doim de bo'lib kelmaydi, chunki siz nimadan qo'rqasiz? Masalan, o'sha jismni yoki o'sha hayvonning nomi morskoy rotta bo'lsa, du ko'rinishini oladi, jenskoy rotta bo'lsa, de holigacha kelaveradi. Avoir peur de. Bir narsadan qo'rqmoq. Le don a peur du bonbon. Bolajonlar, ko'rib turganingizdek, voilà le don, bu tish. Tish nimadan qo'rqyapti? Albatta, konfetdan, ya'ni shirinlikdan qo'rqyapti. Le don a peur du bonbon. Nima uchun? Chunki shirinliklar, shokoladlar, tortlar bizni tish emalimizni yemirib tashlar ekan. Hamda tishimizni og'rishiga olib keladi. Et voilà, chers élèves, à la fin de la leçon, je vous donne le devoir. Écoute attentivement, regardez bien, exercice 2, page 60, lire le texte, apprendre les vocabulaires. 60-chi betdagi 2-chi mashqni diqqat bilan o'qing, hamda u yerda matn berilgan, matnni ham ifodali o'qing, hamda uni notanish so'zlarini o'rganing. Apprendre l'expression avoir peur de. Bir narsadan qo'rqmoq.
iborasini o'rganing. Aktivite 1 2 page 43 dabqa kayet egzersisi. Mashqlar daftaridan 43-betdagi 1-2 mashqlarni bajaring. Aziz bolajonlar, men sizni shifokor ustozingiz sifatida, men sizni fransuz tili ustozingiz sifatida shuni maslahat beramanki, tishimiz og'rimasligi uchun nima qilishimiz kerak ekan? Tishlarni har doim yuvib yurishimiz kerak ekan. Hamda nimani ko'p yemasligimiz kerak? Shokoladlarni, konfetlarni, shirinliklarni, tortlarni ko'p yemasligimiz kerak. Et voilà, chers élèves, la leçon est finie. Merci beaucoup pour votre attention. Je vous aime parce que vous êtes génial. Vous êtes super. À plus tard, à la leçon prochaine.